buxoro viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan Qo'g'on shahar favqulodda vaziyatlar va yoshlar ishlari agentligi bilan hamkorlikda Qo'g'on shahridagi 4 son umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilari ishtirokida vatanparvarlik tadbiri tashkil etildi buxoro viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan kogon shahar favqulodda vaziyatlar va yoshlar ishlari agentligi bilan hamkorlikda kogon shahridagi to'rtinchi son umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilari ishtirokida yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va vatan himoyasidek sharafli kasbga qiziqishini orttirish maqsadida vatanparvarlik tadbiri tashkil etildi tadbir davomida yoshlar sportning shaxmat va shashka turi bo'yicha o'zaro kuch sinashdi shuningdek qutqaruvchilar tomonidan jabrlanganlarni qutqarish maqsadida ko'rgazmali amaliy mashg'ulotlar tashkil etildi hamda yosh qutqaruvchilar o'rtasida musobaqa tariqasida bellashuvlar amalga oshirildi g'oliblarga favqulodda vaziyatlar boshqarmasining esdalik sovg'alari va tashakkurnomalari topshirildi tadbir so'ngida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi maxsus texnikalari va yong'in qutqaruv asbob uskunalari ko'rgazmali namoyishi o'tkazildi o'quvchilarga yong'inlar va boshqa favqulodda vaziyatlarda insonlarni qutqarish uchun ishlatiladigan maxsus vositalar to'g'risida tushunchalar berib o'tildi tadbirda ishtirok etganlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi ta'lim muassasalarida mana shunday ko'rgazmali chiqishlarda o'quvchi yoshlarning ishtirok etishi ularni vatan himoyasidek sharafli kasbga bo'lgan qiziqishining ortishiga shuningdek ona vatanga muhabbat tuyg'usi bilan ulg'ayib komil insonlar bo'lib yetishishiga o'z hissasini qo'shishi shubhasiz